Bir 80ga kirgan amaki yong'oq ekyapgan emish, yong'oq. Yong'oq daraxti 20 yilmi shunaqada mevaga kiradi. Bir podshoh o'tib ketayotsa, yong'oqni ushlab ekib turibdi. Ha, otaxon, nima ekyapsiz? Yong'oq ekyapman. Ha, bu mevasidan yermikinsiz buni? Yoshingiz 80 ga kirib qopti, umringiz yetarmikin mevasiga? Desa, otaxon aytgan ekan. Bizdan oldingilar ekdi, biz yedik. Biz ham ekamiz, bizdan keyingilar yeydi, debdi. Desa, zo'r gap bo'ldi. Vazirga pul ber bunga debdi, bir xaltada pulni otib yuboribdi. Pulni olgandan keyin siz debdi, buni mevasini qachon yeysiz deyatuvdingiz. Qarang, hali ekmasimdan meva keldi debdi. Tilloni ko'rsatib. Bu ham zo'r gap bo'ldi debdi. Yana pul ber debdi. Vazir yana bitta xaltani otgan ekan. Shohim, bir yong'oq bir yilda bir marta meva qiladi. Meni mevamni qarang, 2 marta meva qilyapti dermish. Shunda vazir aytibdi, shohim tezroq qochaylik, hozir pulsiz qolib ketamiz dermish. Bunda katta hikmatlar bor demak. Biz nima qilishimiz kerak? Yedik, yeydiganlarga xizmatini qoldirib ketishimiz kerak. Ekkanlardan foyda oldik, ekishimiz kerak bo'ladi.